Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz obunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni olib kelib o'rnatib berdik. Juda ham ideal holatda chiqdi, xudo xohlasa. Bu darvozamiz Marg'ilon, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Langar ko'chasiga olib kelib o'rnatib berdik. Darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, стойка lar 10 ga 5 швеллер dan bo'ldi, кругловой, tagiyu yonboshi hammasi bo'ldi. Mana bunaqa joylarga нержавейка largacha qo'yib berdik. Xudo xohlasa, mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu chaspaklarni ustigacha qo'yib berdik. Лист larimiz ikkilik лист dan bo'ldi. Profillar 6 ga 4, 1,5 стена da bo'ldi. Mana bunaqa joylarni ochiq qilib bergan, ochiq qilib berdik. Замок lari har doimgidek зубр замок. Orqa tomonlarni ko'rsatib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Mana bu yopilishlari ham xudo xohlasa juda ideal holatda. Mana orqalari ham tekis bo'ladi, xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin. Mana bu joylari центр замок. Bemalol bitta qo'lda. Mana shunday bitta qo'lda bemalol ochib yopilishi mumkin. Kimgaki shunday darvozalar qiziq bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.